O'zbekiston Respublikasi prezidentining tadbirkorlar va ishbilarmonlar bilan ochiq muloqoti o'tkazilishi rejalashtirilmoqda. Ushbu tadbirda tadbirkorlar oldidagi dolzarb muammolar va ularning yechimlari, respublikada biznes muhitini yanada yaxshilash bo'yicha takliflar hamda tashabbuslar muhokama qilinadi. Joriy yilning 20-iyulidan 31-iyulgacha faoliyatingizga bog'liq bo'lgan masala, biznesingizni kengaytirish va rivojlantirishga turtki beradigan g'oya va takliflar bilan to'g'ridan-to'g'ri O'zbekiston Respublikasi prezidentiga murojaat qilishingiz mumkin. Murojaatlarni tumaningizdagi tadbirkorlik murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasi yoki shtab call markazining 11:00 qisqa raqami orqali yetkazishingiz